Assalomu alaykum o'rtoqlar. 23-noyabr kuni narx-navolar bilan Indeks avtobozoridagi barcha kommentariyada yozgan elektromobillar va gibrid avtomobil, Xitoy avtomobillarini narx-navosi bilan sekin tanishib o'tishni boshlaymiz. O'rtoqlar, birinchi o'rinda bo'yoq free Apollo Tech juda ham ko'pchilik so'rashibdi. CIP Tashkent masalasi bo'yicha. Buni hozirda ko'ryapsizlar, kulrang ranglari bor, ya'ni mukrasfat deymiz xalq tilida. Bu Xitoyda qolmagan, bizda faqatgina yashillari qolgan. 28600 dollardan CIP Tashkent qilib olib beramiz. Rastamoshkasi 8500 plus minus bor hozir kunda va bozorda nech pul sotilayotganini kelinglar birgalikda so'rab ko'ramiz. Burada hozir bizning yonimizdagi do'konda kulrang rangi bor ekan, ikkita oqi bor ekan. Mana bular nech puldan sotilyapti? 38700 dollardan sotilayotgan ekan. 2025-yil ishlab chiqarilgan. Xo'p, kelinglar. Endi BYD ni ko'ramiz. BYD sotuvda bor ekan. Qoraga oranjiy salon ekan. Bu BYD li nech puldan? 36000 dan. 36000 dan 07 36000 dollar. Bu F pozitsiyasi Ikkinchi pozitsiyasi, bitta motorli. bitta motorli ikkinchi pozitsiyasi. Necha kilometr yuradi? 610. 610 kilometr. Masofa bosadi. Yaxshi. Bu yangi. Xo'p. Kerak bo'lsa kelaverasizlar o'rtoqlar. Avtobazani shundoq yonida bularda avtomobillar mavjud. Xo'p, kelinglar. Endi xudo xolasa Lisan 57 nech pul sotilayotganini ko'ramiz. 59000 a. Bu Dores Doresligi uchun 59000 dollar sotilayotgan ekan. Yengimi bu? Yangi bez probeg ekan. Qoraga oranjiy salonni. Kelinglar, men sразу lini ko'rsatib o'tsam, men narx-navosi bilan tanishtirib o'taman. Avtobaza Telegram kanaliga kirsanglar, hamma lilarning narxini yozib qo'yamiz. Xudo xolasa bemalol kirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Kelinglar. Birinchi o'rinda Lisan L6 dan boshlaymiz. Lisan L6 CIP Tashkent qilib o'rtoqlar, Lisan L7 ni ko'rdinglar, naqd turganini. Bu do restyalingga. Biz restyalingini buyurtma asosida hozir bitta o'qib beraman. Lisan L6 Pro ni 21 diskaligini CIP Tashkent, ya'ni yo'l trassi bilan Toshkent kelishi bilan 33900 dollar CIP Tashkent qilib beramiz. Xo'p, Lisan L6 Max 21 diskaligini CIP Tashkent 37600 dollar qilib berayotgan ekanmiz. Xo'p, Lisan L7 Ultrasi o'sha restyling varianti 2026-yil CIP Tashkent 46900 dollar qilib berayotgan ekanmiz. Lisan L9 Ultra CIP Tashkentda 56000 dollar qilib berayotgan ekanmiz. Xo'p, L9 ga ko'p buyurtmamiz bor. Rastamoshkasini ko'pchilik so'rayapti. Rastamoshkasi 11500 plus minus ketyapti o'rtoqlar kelgandan keyin. Shunaqa gapda. Bizga to'lanadigan summani ko'pchilik so'rayapti. Hozir mana misol uchun Lisan L9 Ultrasi 2026 56000 dollar CIP Tashkent buyurtma asosida olamiz-ku. Shuni to'laysizlar kontrakt asosida Xitoyga va kelgandan keyin rastamoshkasini shu 11500 dollarni kelgandan keyin shu davlatga o'sha o'zingizlar to'laysizlar. Bundan oldin to'lash bo'lmaydi. Biz unaqa to'lata olmaymiz. Pulni aylantirmaymiz. Ko'rdinglar, xudo xolasa lili kerak bo'lsa avtobazaga aloqaga chiqasizlar. Pastdagi nomerlar 95lik 398 46 ga aloqaga chiqasizlar. Kelinglar. Xo'p. Endi netani hozirda men aytmay turaman, sababi netani zavod yopilgan xabaringlar bor, akalar. Netda почти Xitoy o'zidan kecha ham netachilar bilan gaplashgandim. Netda umuman qolmabdi. Assalomu alaykum. Xiaomi dan so'raymiz aka. Qalaysiz? Salomatmisiz? Xiaomi ni nechta sotasiz? 845 ming. Hammasi probegli. Ha, ikkinchi qo'l. O'shanga endi asosda yaxshi. Bu necha kilometr yurgan? Bu 800 talik. 800 kilometr. Kisalasi, kelasi ham shunaqa. Kiloyami? Rangini ko'rib turibsizlar. Nardagiray deyiladimi bu? Shunaqa. Nardagiray. Necha kilometrdan yurgan bu? Probegimi? 5000 15000. 5000 ga 15000. Shunaqa. Narxi 5000 yurgan necha pul dedingiz? 5000 yurgan bu Maxi oqi. Bu qimmatroq, 48 ming. 48. Max pozitsiya bo'lgani uchun akalar. Xo'p, 15000chi? 45. 45. Bu qaysi pozitsiyasi? Bu oddiysi. Oddiysi. Bezdop bo'lsa nechi bu? Gap yo'q, zo'r. Xiaomi ni juda ham ko'pchilik qiziqadi. Biz o'zi ana Ultrani ham bir 3 tacha sotdik-ku. Ko'pchilik qiziqib o'sha Instagramimizdan kelishdi. Instagram sahifamizga obuna bo'lib qo'yinglar, avtobazaga va Jabbarov Dilshodga obuna bo'lib qo'ysanglar, har kuni istoriyada qo'yib boryapmiz o'sha buyurtma asosida va ikkinchi qo'l avtomobillarni ham sekin-sekin Xitoydan boshlayapmiz. Endi nima mashinalar bor? Ha, ko'rgan hamma mashinalar. BMW'larim bor. Qaysi Dongfenglar bor? Qayerdan boshlayman? Dongfengdan boshlayman. Geometriyadanmi? Ha, bizaniki 11,5 ming narxi. 11,5 ming dollar. Okalar arzon avtomobil qidirib yurgan okalarga tashab qo'yasizlar. Juda zo'r ekan, lekin rastamoshkasi sal qimmatroqligi uchun narxi shunaqa. 11,5 ming dollar. Shunaqa. Yangi. Shunaqa. Necha kilometr yuradi bu? 200 kilometr. 200 kilometr bir zaryadda yuradi. Lekin bir miniatyurli ekan. Bitta ko'rsatkichlari ham juda ham chiroyli ekan. Yaxshi, zo'r. Bu faqat bitta rangi bormi shu? Shunaqa. Bittadan olib. Lekin buyurtma asosida buni biz olib kelib bera olmaymiz, to'g'risini aytaman. Chunki rastamoshkasi qimmatligi uchun.
Hop, Donfon Ipay 008 bu 31800. 31800 restyling variant. Restyling variant. Judayam zo'r. 31800 dollarga qoraga oranjiy ekan, naqd turgan ekan. Qoraga qora ham bormi sizlarda? Bor, bor. Qoraga qora ham 31800 dollardan. Pastki nomerlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqib, xudo xolasa xarid qilishingiz mumkin bo'ladi o'rtoqlar. Xo'p, endi bitta o'zimni ham aytib boraman-da. Donfon Ipay 008 o'rtoqlar xuddi shu restyling variantini qoraga qorasi ham bor, qoraga oranjiy, yana qoraga qorasi, yana oqqa ham bor, akalar. Shuni biz CIP Tashkent qilib 22800 dollar CIP Tashkent qilib olib beramiz. 30-35 kunda O'zbekistonga kirib kelyapti. Hop, kirgandan keyin rastamoshkasini ko'pchilik qiziqadi. Ana kuni o'zimnikini sotdim, olib kirganimni 7800 dollarga rastamoshka qildim. Plyus minus bilan hisoblayverasizlar. Chunki har kuni kurs o'zgarganda o'sha oshib tushishi ehtimoli bor. Donfon Ipay 08 ni sizlarda faqat qorasimi hozirda? Naqdi? Oqi ham bor ekan, akalar. Sklad turgan bo'lsa kerak. Orqada turgan ekan. Xo'p, yaxshi. Endi BMW i5 ni sizlar chempioni bo'ldinglar, ko'z tegmasin. Молодцы. Nech pul? Okay, 48000 dan boshlanadi, 22000 probegi bor. 48000 bo'lsa, hozir kelishsa olib ketishaversin. Shunaqa narx beramiz, okay? Probegi qancha buni? 22000 yurgan. 22000 yurganga yaxshi narx ekan. 35L. Shunaqa. Va kakaz mana shu 35L ni ko'pchilik so'rayapti. 40L sal qimmatroq-ku. Hozir shu nimada aytib o'ting. Bizda ham borda CIP Tashkent qilib olib beramiz. Ko'p bozorchilar akalarimiz buyurtma qilishyapti. Hozir mana kelinglar, mana Avtobaza uz Telegram sahifamizga obuna bo'lsanglar, hammasini narxlari bor bizda. Obuna bo'lasizlar. Avtobaza deb yozsanglar chiqib keladi. Bizda BMW i5 40LM Sport paketini CIP Tashkent 44600 dollar CIP Tashkent qilib berayotgan ekanmiz. 35-45 kunda kirib kelgan ekan. Rastamoshkasi bu taxminan nech pul bo'ylaysiz? 11 atrofida chiqadi. 11000 dollar atrofida. Li 9 bilan pashti bir xil ekan. Li 9 ga 11500 bo'lsa, bu 11000 dollar plyus minus bilan. Balkim qimmatroq, da ozgina farq qilishi mumkin. Buni bilib oldinglar, i5 ni bilib oldi. Zo'r. Bizda 35 yil yo'q ekan, akalar, faqat 40 yil bor ekan. 35 yil bo'lsa, okey, kelaverasizlar, murojaat qilasizlar. Bu BMW i3 a? Probegi bor. Buni ham 8500 yurgan. Tak, bu narxi 39000. 39000 dollarga shunday kelib. Bu notariusmi? Yo'q, yo'q, endiga chiqadi. Ha, endiga chiqarib berasizlar. 40 yil Night Sport. 40 yil, a? Mana shu 40 yilni ko'pchilik so'rayapti. Sababi nimalari bor do'popsilar 35 yil? Do'popsi ancha farq qiladi, okay? Buni head-up displaylari bor. Harman karbon akustika 60 da farqi bor. Zapasportda ham farqi bor. Tushundinglar, akalar. Yana to'liq ma'lumot olish uchun aka nomerlarini qoldirasan, Do'ron. Bemalol aloqaga chiqib barcha ma'lumotlarni bilib olishadi. Xo'p, bizni i3 ni CIP Tashkent qilib hozir men ko'rib beraman. Kecha istoriya qo'ydim aytgancha, Instagram sahifamizda ko'rishingiz mumkin. BMW i3 ni bizni buyurtma asosida 27500 dollar CIP Tashkent qilib berayotgan ekanmiz. Rastamoshkasiga 8500 plyus minus ketyapti. Bizda qanaqa ranglar bor hozirda? Skladda. Oq qorasi bor ekan, bemalol. Brokligeri ham bor ekan. Aloqaga chiqasizlar. Mana ham neta sizlar ham? Bizlarniki, okay? Neta GT mi bu? Neta GT bitta motorligi bu 28500 narxi. 28500. Endi zavod yangi mashina 5 probeg. Ha, 28500. Mana bunaqa neobishni elektromobil xohlagan akalarimizga va amrama xohlagan lekin. Biz lekin buyurtma asosida buni olib bera olmaymiz akalar. Xo'p, M7 ni ko'pchilik so'rayapti. Buni 39000 qilib beramiz. 39000 dollar. Mana shu bahaybat mashinaga. Shunaqa, okay? U yengimi? Yangi mashina, okay? 25-yil. O'sha prostoy pastasi bu. Ha, yo'q. Akalar ko'ryapsizlar, M7 ni restylingini ko'pchilik so'rayapti bizda, lekin biz qilib bera olmaymiz. Sababi 1-yanvardan qonun chiqyapti, xabaringiz bor. 1-yanvardan akalar eksportni Xitoy to'xtatyapti. Nafaqat O'zbekistonga, barcha davlatlarga to'xtatishyapti. O'shanga nimaga ulgurib bera olmaymiz deyotganimizda, oldinlar bemalol buyurtma olardi. Hozirda buyurtma ola olmasligimizning sababi 1-yanvargacha zavod bizga Qashqar yoki Xargosdagi skladimizga olib bera olmaydi va biz nomer taqa olmaymiz. Qachonki eksport qila olamiz, masalan uchun naqd turgan Xargos, Qashqar yoki avtosalon turgan mashinalarni shartda olamiz, nomer taqib turib eksport suykojan, Chuko suykojan deyiladi Xitoy tilida. Ya'ni eksport deklaratsiyasini qilib olganimizdan keyin, dokumentini qilib olganimizdan keyin, ana undan keyin yanvarda ham eksport qilsak bo'ladi. Lekin hozirda bu Aitto'ni zavodga chiqarib bera olmayapti. Shuning uchun Aitto olmoqchi bo'lgan akalarimizga bu videoni tashlab qo'yasizlar. Mashinadan naqdini olganligi ma'qul deb o'ylayman. U i5 lar rosa ko'p ekan. Sizlarda mana bittani ularni ko'rsating, okey? Bo'ldi, keling, okey. Keling. Xo'p, mana bulari 35L o'sha ana bazaviy pozitsiyalar, do'popchadan 360 kamerasi bor va Harman karbon akustika qo'shilgan. Mana bu hammasini mordalarini mana shu M60 qilingan hammasiga.
chiroyli qilingan ekan. Menga Polni yoqdi. orqalarini ham hamma obvesdan qo'shganmiz. Buni hammasi probegi har xil va narxi har xilmi? Narxi bilan o'zi probegi ham почти bir xil, 14 ming, 16 ming yurgan. Ha, Mana shu uchalasiniki shunaqa 52 ming dollarimiz yana sunnatiga o'tib beramiz. yaxshi 52 ming dollarga o'sha 14 mingdan 16 ming atrofida yurgan BMW i5 qidirib yurgan akalarimizga shu videoni skrinshot qilib tashlab yuborsanglar, kalta yemagan bular. Yo'q, hech qanaqa kraskasi ham yo'q, top toza, ofitsialniy dilerdan olingan. Bular trading qilib anaqa qoldirilgan ular, xullas buni sotib olishgan keyin. Ha, Xitoyda. Gapga lekin zo'r akalar, mana ko'rishingiz mumkin. Bular o'zgartirish kiritilgan, ko'rib turganinglarda bemalol o'sha kelib xarid qilishingiz mumkin ekan. Yana nima avtomobillar bor? Xo'sh, bizada Lila sizlardanmi? Lila ham bizaniki. Lilani ko'rsat, Lila ko'pchilik qiziqyapti. Bu anaqa ekan, yengilchasi ekan. Ha, bu restyling varianti 25-yil. Xo'sh, 61 ming qilib beramiz. Buni Ha, 7 tani. 7 tani. Qancha yurgan bu? Ultra. Yo'q, yangi bu. Yengimi? Yangi ultra 7 qiziqib yurgan akalar 61 ming dollar kelib baraka qilishingiz mumkin. Yonidachi? Bu ham xuddi shu, ikkalasi bir xil. Qoraga oranjiy. Xuddi shunaqa. Qoraga oranjiy. Ikkalasini ham o'sha 61 mingdan qilib beramiz. Yana bitta savolim bor. Bu endi bo'lib chiqadimi? Endi bo'lib chiqadi. Endi bo'lib chiqadi. Yaxshi. Endi bo'lib chiqadigan 61 mingga qidirib yurgan akalarimizni kelib bozor narxini ko'rishingiz mumkin. Biza boya aytganimdek, hozir men ko'rib beraman. CIP Tashkent qilib 57 Ultrani Bismillahirrohmanirrohim. 57 Ultrani o'sha Denta Taban deyshadi-da, ya'ni nimasi chiqadi-yu? Parogi. Parogini original parog qilib beramiz. CIP Tashkent 46900 dollar CIP Tashkent qilib beramiz. Lekin bizaniki sal kechroq keladi, chunki zavoddan zakaz qilingan va kelgungacha bir 40 kun, 45 kun vaqt ketadi Toshkentgacha. Tem bo'lib yo'l hozir tirbandlik bo'lyapti. Barcha mana Yallamada ham bo'lyapti, Qashqar, Xargoz, Qozog'istonga o'tadigan chegaralarda juda ham katta tirbandlik bo'lyapti. Sal kech qolyapti. Lekin 1-dekabrgacha, 1-dekabr, 31-dekabrgacha harakat qilamiz, olib kirib berishga biz ham. Narxi lekin zo'r ekan. Narxi yaxshi. Endi rastamoshkasi ham bor buni. Rastamoshkasi ham qo'shiladi. Rastamoshkasi bilan hisoblaganda ham yaxshi ekan narxi. To'g'ri. Endi buyurtma asosida, chunki zavod narxida klient pulini o'zini tikib olib beramiz-da biz. O'zimiz pul tikmadik. O'zimiz pul tikkanimizni biz ham skladga tushirib qo'yib, sizlarga o'xshab qimmatroq sotishga harakat qilamiz. Sabab pulimiz zayin bo'lgan. Biz ham tirikchilik, bola chaqa boqish kerak bo'ladi. Xo'p, mana ham i5. Ha, i5. i5 bo'lib ketdinglar, sizlar. Bunisi bez probeg. Yangi bez probegi. Bu 35 mi? 35 qanaqa dop opsiyasi yo'q. Oddiy pozitsiyasi bu. Xo'sh, buni 54 ming qilib beramiz, aka. 54 ming. 25-yil bunisi. Bu ham endi bo'lib chiqadi. Ha, endi bo'lib chiqadi. Yangi BMW i5 qidirib yurganlar unda kelsa, как раз mana shu ish bitib ketar ekanda. Gap bo'lishi mumkin emas. Bu qolganlari mana bu 24-yil. Ha, bular 25. ha, demak mana haydalganlar 24-yil ekan. O'zi aytgan bo'lsangiz ham esingizdan chiqib qolgan bo'lsa, mana bu 25-yil yangi turgan elektromobil i5. Bu kilometri qancha? 536 kilometr. 536 kilometr. Gap yo'q. Lekin yetadi 536. Bemalol. Bular keyin bo'lib probegini o'zinikini ko'rsatadi. Qancha misol pechga yoqsangiz, probeg qancha ko'rsatsa, xuddi shuncha yurib beradi. Ha, yo'q. Boshqa elektromobilda bunaqa narsa yo'q lekin. Ha. Именно точно yurib beradi. Zo'r gap yo'q. Ichkarida iX3 ham bor ekan-a? Bor. Yuring iX3 bitta ko'rsating aka. Kelinglar akalar. Ungacha men i5 narxini aytib o'taman sizlarga. i5 o'zi aytdi, CIP Tashkent, ya'ni buyurtma asosida qanchaga olib berishimizni. Hop, 44600 dollar CIP Tashkent. Assalomu alaykum. Qalaysiz? Salomatmisiz? Charchaysizlar? So'msiz? Bu yerda ham mana, voy i5 sizlar bor, i5 polni Xitoydan ko'chirib olib kelibsizlar-ku. 12 top kelgandi, hozir tak. Yo'q, 12 ta emas. 16 top kelganmiz, qolgani mana shu ko'chadagi bilan mana shu qoldi. Bu mana rangi chiroyli. Ha. Bu endi qora sifatida ham turadi, chunki kechqurun qop-qora ko'rinadi. Shunaqa, o'zi qora bo'lib o'tadi, aka bu. Buni qora rangi chiqmagan. To'g'ri. i3 ham qora rangi chiqadi. Shunaqa. Buni nech pulga olsizlar? Buni 22 ming yurgan, 51 ming dollarimiz. За счет narxi sal qimmatroq rangini hisobiga. Rangini hisobiga. Shunaqa. Juda ham zo'r akalar. Gap bo'lishi mumkin emas. i5 ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli. Endi iX3 ham juda ham ko'pchilik qiziqyapti. Shunaqa. Buni nima deyapsiz? 40 ming dollarimiz, yana 500 dollar o't beramiz. Agar yana bir yaxshilab savdolashsa shu 500 dollar o't beramiz. To есть 39,5 mingga. Endi ochib bering, bitta ko'rishsin, mijozlarim. iX3 ko'pchilik so'rayotgandi. Tashqaridamidi? Ha, bo'ldi, yaxshi. iX3 okalar to'g'risini aytaman, hozir menda manba yo'q. Bu degani sotmaymiz anchadan beri, lekin kerak bo'ladigan bo'lsa pastiga 95lik 398 ga Nodir ukamga aloqaga chiqib barchasi haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Xo'p, i5 ni ko'rdinglar, bizda
Почти hamma rangi bor. Xudo xolasa Xargosda turibdi. $44600 CIP Tashkent 35-45 kun ichida oralig'ida keladi, xudo xolasa akalar. Ishonchingiz uchun avvalambor kattakon rahmat. Juda ham ko'p mijozlarimiz buyurtma asosida xarid qilishyapti. Keyin sotuvchi akalarimiz ham ko'p zakaz qilishadi. Rahmat sizlarga hammanglarga. Mana ichini ko'rishingiz mumkin. i2 uchimizni bu yili nechi? 24 yili. Xo'p, probegi 6,5 ming yurgan. 6,5 ming yurgan. Почти yurmaganda. Shunaqa full pozitsiyasi keyin bu hamma narsa, hamma opsiyalar qo'shilgan. Bitta harman karboni yo'q. Ha, voy. Bitta harman karboni yo'q, boshqa hammasi bor. Qolgan hamma narsasi bor. Gap yo'q. Buklari ochiladigan variantda. Gap yo'q lekin. Buyursa, olgan odamga ham xudo xolasa biz orqali kelib, nima qilsa bitta duo qilib qo'yasizlar degan umidamiz, xudo xolasa. Bularda endi men bitta ma'lumotni berib o'tay. Bu akalar bilan yonimizdagi do'konni ham bizning do'konni arendaga olgansizlar-ku. Bu yerda nimaga bunaqa eski mashinalar bemalol bo'lib ko'p sotishadi? Sababi bularning rahbari xitoylik. Xitoydan bularning komandasi bor. Xitoylik rahbarni ham men yaxshi taniyman. Sababi bular Xitoydan nechtadir avtosalonga yetib qo'yishgan bular. Avtosalonda test drive yurgan avtomobillarni yoki trading bo'lgan avtomobillarni ular qabul qilib olishadi-da, bularga sotishadi. Bular shunaqa qilib olib kelib turib O'zbekiston hududida sotishadi. Faqat O'zbekiston emasda. Yo'q, biz Qozog'iston bilan ham ishlaymiz. Qozog'iston bilan ham ishlashadi. Rahbarligini taniyman, yaxshi inson, xudo xolasa. Arendani kechiktirib berib turishdi glavniysi. Bu reklama emas akalar, chista o'sha bozor aylanayotganimizda ikkovimizda unaqa reklama deb o'ylamanglar. Haqiqatda bularda BMW oxirgi paytda o'zbeklar juda ham hurmat qilib olishyapti. O'shanga ham BMWni, BMWni eng ko'pi bo'ladi hozir. Haqiqatda boshqa Xitoylarni ham ko'raman, BMW ko'p olib kelmayapti ular. Bunchalik ko'p hech kim olib kelmayapti. To'g'ri. Toshkent bo'yicha ham po-mo'm shunaqa. Shunaqa. Xudo xolasa biza ayniqsa Toshkent bo'yicha Z Motors degan akalar ochilishibdi, ularda ko'ryapman. Ularda ham BMW ko'p sotishyapti. Endi imini haydalganlari lekin po-mo'm kam. To'g'ri. Haydalganlari po-mo'm faqat biz olib kelyapmiz hozir. To'g'ri. Lekin faqat tekshirilgan joydan olamiz, ofitsialniy dilerdan olamiz aslida. Ularga trading qilib tashlab ketishgan bo'ladi. To'g'ri. Shu mashinalarni olib kelamiz. Keyin anada sizlarda ko'rib qoldim, dokumenti ham bor. Xitoyda bitta narsa bizda ko'rib beramiz degan okalar ochilishgan, kelib ko'rib berishadi-da, o'sha dokument qilib berishayotgan ekan. Bu dokument qilib berayotganimni men bilmayman, anaqadan skrinshot qilib olishyapti kompyuterdan. Ana bularda Xitoyda hozir yangilik bo'lgan, o'sha ko'rib beramiz degan odamlar bor, kelishadi, polni tekshirib, akkumulyatori qancha, cho'kchimi hammasi haqida ma'lumotni chiqarib berishadi, ator formatga. O'sha Xitoyda, o'sha xitoylikni bitta ko'rsatdi menga. O'sha narsalar ham bor bularda. Demak, bu o'sha sertifikatni ko'rsa Xitoyliklar hozir hammasi ishonyapti. Endi baribir o'zinglar uchun ham baribir tekshirib olganinglar ko'ngil xotirjam bo'ladi deb o'ylayman. Xudo xolasa aka nomerlarini yozib qo'yasan pastga, aloqa naqd mashinalar kerak bo'lsa, okaga aloqaga chiqarasizlar. Buyurtma asosida 95 398 46. Timurga qaldinglar? Timurga chiqib ketdilar. Ha, shu yerdanmi o'zi? Kelmadilar. Ha, dam oldilar xo'jayin, yaxshi. Barakasini bersin. Aka bozorlarni bersin, xudo xolasa. Aloqalarimiz inshaalloh. Xo'p aka, kelinglar. Bu yerda xan ham bor ekan, BYD xanni ham ko'rsatamiz, narx-navosini. Inshaalloh BYD xanlarimiz bu tushunishim bo'yicha do restyling varianti. Da, do restyling ekan. Akalar biz hozir buyurtma olganimizda do restyling olmayapmiz. Faqatgina BYD Xan L ga olamiz. Xan L bilasizlar, sal boshqacharoq ishlab chiqarilgan va BYD Xan L to'xtatilmayapti, lekin BYD Xan L ham chiqyapti. Yana xuddi shu BYD Xanni restyling varianti ishlab chiqarish boshlandi. Sababi nimaga? BYD Xan L'imiz qimmat bo'ldi, hattoki Xitoy o'zi ham yaxshi sota olmadi va BYD Xanni endi arzonligi uchun va ko'rinishi ham ko'pchilikga yoqqanligi uchun, u yerda bilasizlar, biznes nimada aslında BYD Xanni o'zi yuradi. Xan yurmayapti, sababi qimmatligi uchun. Kelinglar, men sizlarga CIP Tashkent narx-navolar bilan tanishtirib o'taman va buning uchun kim yordam beradi? Albatta Avtobaza Telegram gruppamizga yordam beradi. Hammasi yozilgan bo'ladi bu yerda. Xo'p, BYD Xan EV 2026-yil 535 km yuradigani, xolodilnigi bori. Xo'p, $24600 CIP Tashkent qilib berayotgan ekanmiz. Endi qaranglar, endi undan ham full pozitsiyasi bor, ya'ni lidari bo'ladi. Mana bu yerda bilasizlar, lidari bo'ladi. O'sha lidarligini BYD Xan EV 2026 635 km yuradigan lidarligini $25200 CIP Tashkent qilib beramiz akalar. Mana hammasi sodda tilda yozganmiz. Mana rasmlarni ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Keyin aytgancha, yangi restylingi nimada farqi bor qaranglar. Ichini ko'rasizlarmi salonini? Mana bunaqa bo'ladi. BYD Xan L bilan ichi bir xil bo'ladi va gitarada bo'ladi. Mercedesga o'xshab. Scorsi. Buni Scorsini ko'rsatib o'rtada bo'ladi buni Scorsi. Mana farqi shunda bo'ladi akalar. Endi restylingini olganinglar ma'qul deb o'ylayman, lekin restylingida endi bitta nosini aytib o'taman. BYD Xanni restylingida ikkita motorli chiqmayapti akalar, faqat bitta motorli chiqyapti. Shu, farqi shunda asosan. Xo'p, keyin yana ko'rishingiz mumkin. Aytgancha bitta narsa haqida to'liq ma'lumot berib o'tay sizlarga.
2026-yil 1-yanvardan eshitdinglar. Bizga noxush xabar keldi va Instagramda takror va takror aytyapman. Bu endi joy voqmay qiladigan narsa emas deyapti. To'g'ri, voqma qiladigan narsa emas. Lekin yangi mashinalarni biz hozirgi eksport qilayotgan avtomobillarimizni, elektromobillarimizni Xargovga olib kelib turib biz nomer taqamiz-da. Nomer taqqandan keyin 2 minutdan keyinmi, 1 kundan keyinmi xohlagan paytimizda eksport qilishga haq-huquqimiz bor edi. Lekin 1-yanvardan keyin aytishyaptiki, bo'pti, mashinani olib kelasan, nomer taqqasan, haqiqiy arshovchi, ya'ni ikkinchi qo'l avtomobil qilib 6 oydan keyin eksport qila olasan, ham xohlagan davlatingga deyapti. Shuning uchun sama saboy endi yangi mashina olib kelganimizdan keyin 6 oy kutib o'tirishga bizani xitoylik investorlarimiz ham norozi bo'lyapti va biz ham 6 oydan keyin bu mashinani eksport qilishimiz juda ham qiyinlashadi va bu tarzda xohlasak xohlamasak taklif ko'p bo'lgandan keyin, talab va taklif ko'p bo'lgandan keyin biz ulgurib bera olmaganimizdan keyin narx-navo oshishi aniq. Misol uchun 1000 ta eksportyor bo'ladigan bo'lsa, 1000 ta eksportyordan 100 ta dona qoladi, u ham puli bor qoladi va 6 oy mashinani boqishga to'g'ri keladi. Va boqqan mashinasini taklif ko'p bo'lgandan keyin, sotgandan keyin sama saboy qimmatga sotishi bu aniq. Lekin bu cheklov faqat bizga o'xshagan shu ikkinchi qo'l qilib sotadigan, eksport qiladigan avtomobilchilar uchun, dillerlar uchun, ya'ni diller, haqiqiy misol BYD diller, Leapmotor va hokazolar dilleri uchun bu narsa amalga oshmaydi. Ular bemalol xohlagan paytda eksport qilishi mumkin bo'ladi. Shunaqa gaplar o'rtoqlar. Avtobaza har doimgidek xalq uchun xizmatda o'rtoqlar. Qo'ldan kelgancha bugun oddiy kundiga narx-navolar bilan tanishtirib o'tishga harakat qildik. Qaysi narx-navolar, yana qaysi avtomobillar narx-navosi qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariy yozib o'tsanglar, xudo xohlasa qo'limizdan kelgancha to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Avtomobil buyurtma qilmoqchi bo'lsangiz, albatta avtobazaga aloqa chiqarasiz 95 398 46 ga va barcha avtomobillar haqida to'liq ma'lumot berishadi va buyurtma asosida olib berishga qo'limizdan kelgancha harakat qilamiz. Keyingi oy aytgancha xudo xohlasa 1-yanvardan nima ish qilasizlar degan savol juda ham ko'p bo'lyapti. Ikkinchi qo'l avtomobilga o'tamiz. Shandong provinsiyasiga borib xudo xohlasa bilasizlar, o'zi bizda bitta xitoyligimiz oldida o'zbek o'g'lonimiz yurishadi va o'zbek o'g'lonimizga ham shu nima zadaniya bo'lyapti. Ikkinchi qo'l avtomobil qidiradilar va biz ham borib birga qidiramiz. Ikkinchi qo'l avtomobillarni eksport qilishga harakatini qilamiz. Shunaqa gap. Avtobaza har doimgidek xalq uchun xizmatda, joninglar sog' bo'lsin.